Hürmetli vatandaşlarımdaki şeylerimizi devamlaştırıyoruz. Endeki mavzumunda. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump, Shinzo Abe ve reis Xi Jinping'la bilan telefonda so'zlashdi. Mavzuda xabar 7 ayning 2 kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Washington, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump haftaning 1-kuni Yaponiya va Jungo rahbarlari bilan telefonda so'zlashdi. Aksaray bayonotida Shinzo Abe reis Xi Jinping'la bilan so'zlashadigan mazmunlar to'g'risida bir narsa demadi. Lekin prezident Trump Shinzo Abe va reis Xi Jinping'larga Chaoshan va Chaoshanning yaqindan beriki bir qator raketa sinov qilishlari, raketa qo'yib berishlari barg'ansiri umidsizlanganligini tilga olishi mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump yaqinda bunday ko'rsatdi. Chaoshan siyosiy hokimiyatiga strategik savr taqitimiz allaqachon mag'lub bo'ldi. Uzun yillardan beri mag'lub bo'ldi. Prezident Trump yana bunday ko'rsatdi. Rostini aytsam, savr taqitimiz allaqachon oxirlashdi. Prezident Trump Shinzo Abe va Xi Jinping bilan telefonda so'zlashgandan keyin 20 davlat guruhi davlat rahbarlarining yuqori darajaliklar yig'ini 7 ayning 7 kuni 8 kunigacha Germaniyada o'tkazildi. Yig'in oraliqida prezident Trump, Shinzo Abe, Xi Jinping va Koreyaning prezidenti Moon Jae-in bilan qo'sh taraflik suhbat o'tkazdi. Haftaning 5-kuni prezident Trump Aksarayda Koreyaning vaziri Moon Jae-in bilan ko'rishdi. Amerika mutaxassislari yana bir xabar, prezident Trump Tayvanga qurol-yarog' sotib berishni yuqori talaffuzda jakorlaganligi g'ayri bir ish bo'ldi deb ko'rsatishdi. Mavzuda xabar 7 ayning 1-kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Washington, Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati haftaning 4-kuni Tayvanga 1 milliard 400 million dollarlik harbiy qurol-yarog' sotib berishni jakorlaganligi dunyoda yuqori darajalik diqqat tortdi. Jungo qattiq inkas qaytarib, qattiq qarshi turadiganligini bildirdi va Amerikaning Tayvanga qurol sotish qarorini bekor qilishni umid qildi. Tahlilchilar bunday ko'rsatdi. Prezident Trump hukumati Jungo davlat rahbari reis Xi Jinpingning Chaoshan masalasida unumli yordam berolmaganligidan prezident Trump Jungoga qattiq pozitsiya qo'llanishga yuzinib, Tayvan qurol-yarog' sotib berishni jakorlaganligi dal shu yuzinishga muvofiq keldi. Amerika Qo'shma Shtatlari Moliya ministri Chaoshanga pul yuvib bergan Jungo bankisi va xususiy shirkatlarga iqtisodiy embargo yurgizishni jakorlaganga o'xshash bir kunda Amerika Qo'shma Shtatlarining davlat mahkamasi Tayvanga 1 milliard 400 million dollar harbiy qurol-yarog' sotib berganligini jakorladi. Davlat mahkamasining bayonotchisi Navret xonim bunday ko'rsatdi. Qurol-yarog' sotib berishni davlat majlisiga o'qitirdik. Bu harakat Tayvan munosabatlari qonuni bilan birdak bir jungo siyosiy xilof kelmaydi. Undan boshqa davlat mahkamasi harbiy ishlar idorasida vazifa yuklagan David An shunga diqqat qildiki, bu qatam prezident Trump hukumatining Tayvanga harbiy qurol-yarog' sotib berishni jakorlash usuli o'tmishga o'xshamay qoldi. Chunki davlat mahkamasi odatda harbiy ishlarga eg'iz ochmaydi. Bu qatam Tayvanga qurol-yarog' sotib berish bayonotchisi Navret xonimning jakorlashi bundaq yuqori talaffuzda bir taraf qilishi odatdan tashqari bir hodisa bo'ldi deb ko'rsatdi tahlilchilar.